Hozir men Samarqanddaman va Samarqanddagi eng katta to'yxonalardan biri bu Life Garden to'yxonasiga tashrif buyurdim. Ushbu tantanalar saroyiga biz o'rnatgan LED ekranlarimiz haqida tanishtirib o'taman. Qani, ketdik, go! Kirish qismiga o'rnatilgan LED monitorimiz 20 kvadratni tashkil etadi. Endi sizlarga ichkarida o'rnatilgan LED ekranlarimiz haqida tanishtirib o'taman. San'atkorlarimiz xizmat qiladigan tarafga o'rnatilgan LED ekranlarimiz 200 kvadrat metrni tashkil etadi. Kelin kuyovlarimizni orqasiga o'rnatilgan LED monitorlarimiz esa 60 metr kvadratni tashkil etadi. Oyoqlarim ostida ham sezuvchanlik xususiyatiga ega LED ekranlarni ko'rishingiz mumkin. Ushbu LED ekranimiz 120 metr kvadratni tashkil etadi. What's up? Okay. Xo'sh, sizni ham bizning mahsulotlarimiz qiziqtiryaptimi? Unda Uzlet kompaniyasiga qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumot oling. Uzlet, sifat va kafolat uyg'unligi.